Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizani kuzatuvchilarimiz, bizani doimiy kuzatadigan obunachilarimiz, ro'moli bilan bir xil двойка ngiz bormi degan opa singillarimiz uchun marhamat, лён dan shunaqa zo'r двойка li ro'molli ko'ylaklarni olib kelganmiz. Ketdik, yaqinroqdan ko'rsatib o'tamiz. Opajonlar, ushbu лён dan tikilgan двойка li ro'molimiz, ko'ylagimiz mana shunaqa orqalari необычный qilib tikilgan, ko'ryapsizlar. И ro'mollari o'zi bilan ro'mol qidirib yurmaysizlar. Mana ko'ryapsizlar. Mana bu ranglarini ham ko'rsangiz bo'ladi. Mana bu ushbu rang hozirgi eng трендовый ranglarimizdan biri bo'lib, бордовый ni bilasizlar, bu yilgi eng бордовый трендовый rangda. Narxi 200 ming, opajonlar. Ushbu ko'ylagimizda komplektimizda 46 dan 56 gacha hamma razmeri bor. И bundan tashqari har xil расцветка da tikyapmiz. Kelaverasizlar, скидка dan foydalanib olaverasizlar. Ko'ringlar.